Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ertalabki badan tarbiya mashqlarini boshladik. Dastlabki mashqimiz bo'yin mushaklari uchun. Dastlabki holat oyoqlar yelka kengligida, qo'llar belda. Boshni 1-2 oldiga, 3-4 o'ngga chapga tashlaymiz. Mashqni boshladik. 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 Mashqimiz tamam. Navbatdagi mashqimiz. Bir qo'llar yonda, ikki tepada oyoqlar uchida turgan holda, uch yana yonda to'rt dastlabki qo'l. Mashqni birgalikda boshladik. 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 Mashqimiz tamam. Keyingi mashqqa o'tamiz. Dastlabki holat oyoqlar yelka kengligida, qo'llar ko'krak oldida. 1 tor oldinga 5-8 o'rtaga aylantiramiz. Mashqni boshladik. 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 Mashqimiz tamam. Keyingi mashqimiz. 1 tor qo'llarni oldinga aylantiramiz. 5-8 orqaga. Mashqni oldinga aylantirishdan boshladik. 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 Mashqimiz tamam. Keyingi mashqimiz bel mushaklari uchun. Oyoqlar yelka kengligida, qo'llar belda. 1 tor chap tomonga, 5-8 o'ng tomonga aylantiramiz. Demak, mashqni boshladik. 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 1-2-3-4 5-6-7-8 Mashqimiz tamam. Keyingi mashqimizni oyoqlarni kengroq ochgan holda bajaramiz. 1-2-3-4 Demak, mashqni boshladik. 10 oyoqqa egilishdan boshlaymiz. 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 1-2-3-4 Mashq tamam. Keyingi mashqlarimiz o'tirgan holda bajariladi. O'tirgan holatda oldinga egilamiz. 1-2 oldinga, 3-4 dastlabki holat. Mashqni boshladik. 1-2-3-4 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 Mashqimiz tamam, endi dastlabki holatga qaytamiz. Keyingi mashqimiz tizzalarni yuqoriga ko'taramiz. 1-2-3-4 1-2-3-4
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Başkanımız tamam. Keyingi mashqimiz. Oyoqlar keng kelgan, qo'llar oldinda. 1 10 oyoqqa o'tiramiz, 2 dastlabki holat. 3 chap oyoqqa kelamiz, 4 dastlabki holat. Mashqni 10 oyoqqa o'tirishdan boshladik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Mashqimiz tamam. Nafaslarimizni rostlaymiz. Chuqur nafas olamiz. Mashqlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kuningiz xayrli bo'lsin.